270 ga 170 proyomni eshigini ko'rsatib bermoqchimiz. Tomosha qiling. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Ko'rib turganingizlar, hozir biz neoklassik eshigini yasadik. Balandligi 270, eniga 170 proyomga yasadik. Eshigimizning o'zi 265 ga yasalgan. Bu joyda framuga qilishimiz ham mumkin edi, lekin mijozimiz buni xohlamadilar. Baland eshik bo'lsin deyildi. Ko'p joyda biz buni pastroqqa tushirtirardi, 250 ga to'g'rilanardi. Hozir tojlari bilan birga 285 ga to'xtatilgan. Xonamizning balandligi 330. Ko'rishingiz mumkin, eshiklarimiz oq oqqa oppoq qilib ishlatilgan, shiponga kraska qilib to'ydirib yuborganmiz. Orasiga hech qanaqa tilla qo'shilmagan va akantovkalariga reykalarni akantovkasiga tilla ishlatganmiz. Bu birinchi etajdagi eshiklarimiz edi, tepaga endi chiqamiz. Bu ikkinchi etajdagi eshiklarimiz, xonani balandligi 310, proyomlarimizning balandligi 240, eshikni eni 95 proyomga yasalgan, 235 ga 90 li eshigimiz tushgan. Ko'rishingiz mumkin, bunga ham alohida baho berib ketasizlar. Kimga shunaqa eshiklar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga chiqib ko'ringlar. Rahmat, sog' bo'linglar.